Diqqat, tezkor xabar. Ozoda Nursaidov haqida xabarlar tarqaldi. O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagan. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va albatta like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling, Shohrat medali sohibasi Ozoda Nursaidovaning hitga aylanib ulgurgan Ko'k Jiguli taronasiga ishtiyoqmand bo'lgan Qashqadaryolik muxlisi xonandaga maxsus sovg'a tayyorladi. Xonanda to'yxonaga kirishida 1985-yilda ishlab chiqarilgan 40 yil mobaynida atiga 20 ming probek bosib o'tgan hamda 001 avtoraqamiga ega bu Jiguli Ozoda Nursaidovaga sovg'a qilingan. Xonanda muxlislariga e'tibor uchun minnatdorchilik bildirgan hamda ko'k Jiguli taronasini kuylab bergan. Hurmatli kuzatuvchilar, orangizda Ozoda Nursaidovaning muxlislari bo'lsa, videorolikka like tugmachasini bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Bo'lmaganda plus belgisini qo'yishni unutmang.